Dasturimiz davom etadi. Xalq ta'limi vazirligi va yoshlar ishlari agentligi tomonidan turli xalqaro olimpiadalarda ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallab kelayotgan o'quvchilar munosib rag'batlantirildi. Eng nufuzli xalqaro olimpiadalar g'oliblarini taqdirlash marosimi haqida navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Mana bugungi qahramonlarimiz hisoblangan yoshlarimiz ham matematika, biologiya, fizika va kimyo fanlari bo'yicha o'tkazilgan eng nufuzli xalqaro olimpiadalarda ishtirok etib, jami 10 ta 3 ta oltin, 2 ta kumush va 5 ta bronza medallarni qo'lga kiritishdi. G'olib bo'lgan 10 nafar o'quvchilarning 8 nafari hozirdanoq talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'ldilar. Shundan so'ng xalqaro olimpiadalar g'oliblari va ularning ustozlari Xalq ta'limi vazirligi tomonidan pul mukofotlari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Ularning orasida Sobirjon Omonov ham bor. U 52-chi xalqaro kimyo olimpiadasida qatnashib, oltin medalni qo'lga kiritganligi uchun 122 million 500 ming so'm. Uning o'qituvchisiga esa 110 million 250 ming so'm pul mukofoti berildi. Xalqaro olimpiadalarda 2 yildan beri qatnashib kelaman va qiziqishim 8-sinf sinfidan boshlangan. Xalqaro kimyo olimpiadasi Yaponiya davlati tomonidan tashkil etildi va unda 79 ta davlatdan 300 dan oshiq butun dunyoning kuchli o'quvchilari ishtirok etdi. Xalqaro olimpiadalarga chiqish uchun ustozim Laziz aka Zaylobov bilan 3 yildan oshiq tayyorgarlik ko'rdik. Shuningdek, 2-va 3-o'rin sohiblariga ham yirik miqdordagi pul mukofotlari topshirildi.